Xullas, hammaga salom, jigarlar. Bitta obunachi aytdi: "Aka, bir gap o'ynab ko'raylik, bir gap o'ynab ko'raylik", dedi. Mayli dedim, bir gap o'ynadik va shu yerda ko'ringlar. Videoni sal joylarini qirqdim, iloji bo'lmadi. Va mana yugurib yuribman, bolani qidirib yuribman, bola yo'q, hech ketdi-da. Videoni zo'rg'a topib oldim, qarasam orqalaridan chiqib kelyapti bola. Sen bitta qo'yib qo'ya oldim, kallasiga berib. Va o'yin tugadi. Birinchi raund tugadi. Ikkinchi raund bu, mana aytib sizni qo'rqitdim. U ham o'zi headshot uraman deydi, lekin headshot ura olmadi. Va men bolani tepadan kutdim chiqishini, headshot uraman, headshot uraman deb. Va kutdim, urdim. Lekin telefon ishlamay qoldi sal-pal. Lekin ukamiz sal anaqa ekan, krisaroq ekan, lekin mayli dedimda borib uraverdim. Xullas, qisqasi 5-0 o'yin tugadi.